Tá aquela cabeça lá. Xo'sh akalar, bugungi roligimizda xudo xolasa mana bugun poyezdamiz nasib Toshkent, Andijon, Karachi, qayerga bora olsak o'sha yerga boramiz. Hozir poyezdamiz kelishimizni ololmadik. Akalar uzr so'rayman. Shuning uchun bizani kuzatishda davom etinglar va shu degan narsalar bo'ladi hali. Akalar, salom. Yaxshi dam olinglarmi? Biz yaxshi dam oldik, xudoga shukr. Toshkentga Gulistondan o'tdik, endi Toshkentga kiryapmiz. Shtat. Qarichi hali ham poyezddamiz. Xudo xolasa, kuzatib, 1 soatlarga uchib borib qolsak kerak. Albatta, sizlarga u mashina reyski o'tadi. Reyski Toshkentga tushishimiz bilan videoni yana davom ettiramiz akalar. Salut akalar. Qarichi keldik. Endi xudo xolasa, gastinsaga qarab harakatlanamiz. Bu yerda Said Islom. Oldinda Bekzod turibdi ana. Nasib akalar, gastinsaga borib yana ko'rishamiz xudo xolasa. Hello akalar. Qarichi akalar gastinsaga keldik. Odam oladi meni. Sunrise Caravan. Sunrise Caravan Straight. Nomli gastinisaga keldik. Normalni endi bo'ladi, bo'layman. Kuni 80 ming so'm ekan. Qanday tushundinglar? Endi bo'ladi, normalni. Assalomu alaykum, Fezot kanalining obunachilari. Ma'akala. Yaxshimisizlar? Husayd Islom. Hozir akalar, ana Malikaga boramiz. Ana zahvat karta xudo xolasa olamiz. Ko'ramiz. Bizdan uzoqlashmaydi akalar, hammasi oldinda. Akala hello. Qarichi keldik. Ana Malikani bormagan joyimiz qolmadi. Qarichi bitta o'ris biratda bor ekan. Hozir o'sha biratni yoniga keldik. Qarab turibmiz hozir. Keshincha bir gap bo'lar. Mayli akalar, bizda uzoqlashmaylar. Xudo xolasa davomi tez orada bo'lar. Hello akala. Короче, ано KFC qanday chiqdi? Biograsra svyazda. Alo. Ve Islomboy qondoysiz, bormisiz? Solilaringiz yaxshimi? Yaxshi yuribsizmi? Xormang. Zo'r, zo'r. Men keldim Islomboy, Toshkentdamisiz? Qachon? Farqi yo'q. Bir nerada bir, olmaydi bir. Samarqand darvozasi. Samarqand darvozasida o'tiribmiz biz.
Kelasmi? Bo'ldi, unda kutib o'tiramiz. Ana 5-etajda KFC da o'tiribmiz. Kelaverasiz. Mayli, jigar. Qalay akalar? O'zingizlardan so'rasam. Короче, hol yo'q, вообще qolamadi. Poyezdda ham uyqu bo'lmadi. Bu yoqda ham ana Malikani tittidan chiqarib tashladik. Bu yoqqa o'tdik, bu yoqqa o'tdik. Ana UPGUS, keyin MyShop'madi. MyCom UPGUS. Keyin ham nima bir do'konlar bor edi-ku. Star UPGUS, Sony UPGUS, keyin Sony UPGUS. Короче, oxirida UPGUS bor hammasi. Bor-ku. Akala, zahvat karta desam. Nima deydi? Zahvat karta desam. Panyati ne imeyu deb qo'yadi. Tushunyapsizlar? Butun Toshkentda bitta zahvat karta sotadigan joy bittagina o'ris bolada bor ekan. U ham bo'lsa, u ham. Qaracha otasini pulini aytdi. Endi majburmiz endi. Oldik. En o'zi qimmat narsa. Aslida Avermedia olmoqchi edim, Avermedia yo'q ekan. Elgato degan firmaniki bor ekan, Elgato. O'shani olib keldik. Endi ko'ramiz test qilib, qanaqa nima bo'lishini. Xudo xolasa birozdan keyin Andijonga qarab yo'l olamiz, ha? Bugunmi? Bugun xudo xolasa akalar. Ko'ramiz. Ko'ramiz, ha, nasib bo'lsa video davomida ko'rib olasiz akalar. Hello akalar, yana mana keldik. Biz Toshkent muzeydamiz. Xudo xolasa sizlarga bir odamni ko'rsatmoqchiman. Endi bu odamni ko'rsatishdan oldin ikki og'iz gap aytib o'tishim kerak. Bu odam to'g'risi men tupikda paytimda qo'llab-quvvatlagan insonlardan biri hisoblanadi. Yo'q. Ko'rib turib qilgan Assalomu alaykum hammalaringizga, ishlarga omad, chiroyli qomat, sizlarga omad, doimiylik salomat. Bizcha bizdan aqmayli ma'lumot, bugun sizlarga chotki video rolik bo'ladi, ya'ni Toshkent muzeyidan, Toshkent sitidan. Mana bu yerda Putin bor bu yerda. Donald tog'am bu, bu Islombek bilan birga o'qiganmi? Bir maktabda o'qigan. Bular multiklar ishlagan. Multiklar ishlaganlar. Musofir kirandim, ssenariy muallifimiz mana shu. Ha, o'sha ssenaristdi, o'sha bo'lgan. Ana tog'a bor, ana chetda qarab turibdi, ana tog'a. Qo'yali. Kala shunaqa gaplar. Endi xudo xolasa. Bu yoqda. Mana bu tog'ani ko'rganmisiz? Bu Michael bobomiz. Mana opaqa. Bu kim? Bu Michael bobo. Michael bobo, Madonna bo'lami? Yo'q, bu opaqa ham Madonna? Yo'q, bu ham vaqtcha kuchli opaqa bo'lgan. Vay, men kimni ko'ryapman bu yerda, bilasizlarmi akalar? Yaxshi ko'radiganlar bormi? Bu kim o'zi? Bu Messi brat. Messi brat. Futbolchilar. Ronaldo faqat anaqasi bor, rasmi bor. Skora deydi. Ronaldo bratni vaqtcha qo'yishmadi bu yerga akalar. Nimagadir, bilmayman nimaga, lekin qo'yishmagan. Menimcha. Islombek. Bu yoqda bormikan? Akala. Hozir mana buni ko'rasizlar. Vo, mana ustoz. Achaych. Jek Pratchi. Ey, yomon ishlashibdi lekin tog'alar. Charli brat ham bor ekan bu yerda. Mr. Bean! Akala buni qaranglar. Bean tog'amiz ko'zlari ham g'irt o'zi. Hojiboy aka! Hojiboy, Tojiboyevda nimalari ham bor ekan?
Amitabh Bachchan, Shahrukh. Nimamas bilan rasmiy tushunolmayman. Juda ham zerikgan, sizlar ham kelish tavsiya qilib o'taman do'stlar, albatta. Yana bir bor salyut takkanlar. Qalaysizlar? Короче, do'stlar. Hozir Toshkentdan chiqib Andijonga qarab tog' olsa, hammasi chiki-chiki. Toshkentda ko'p bo'lmadik, anu baloni oldikda, sekin Andijonga bordiyapmiz akalar. Bizdan uzoqlashmanglar, hammasi chiki-chiki. Rahmat. Andijonda yuribmiz. Akaxonni ko'rish nasib etmadi. Endi akamni ozgina ishlari bor ekan. O'sha ishlari bilan yuribdi. Endi nasib zarar yo'q. Hamma narsada bitta hikmat bor deydik-ku. Nikni ham topaman deb. Xo'p akalar. Bizdan uzoqlashmanglar. Xudo xolasa tez orada sizga uyga ham qaytaman o'zi. Ko'ramiz, короче, akalar. Akalar. Короче, do'stlar. Cho'ntakka boryapmiz. Andijonda cho'ntak degan joy bor ekan. Asakada. Asakada, uzr akam. Asakada bor ekan, taka joy. Xohlasa hozir shu joyga boramiz. Borib, oshlarni yeb, xohlasa kelishga harakat qilamiz albatta. Ana bu yerda og'aynlarimiz ikkalasi ham. Tozalik so'yuratdingiz. Aha, xudo xohlasa. Gap yo'q akalar. Akalar. Cho'ntakka keldik akalar. Bu nimani men tushuntira olmayman sizlarga. Manzara dahshat bor. Karayla, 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 karayla. Uuuuuh. Uuuuh. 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 Kelajakni kutyapmiz, xudo xolasa. Hop akala, osh keldi. Dahshat. Bizanikining go'shtni ustuna uyibak kamida ekan bular, orasinda. Andijonning oshi, endi xudo xolasa hozir yeb ko'rib aytamizda. Mazasini aytaman. Salut akaxonlar. Короче, akala, Andijondan qaytyapmiz, xudo xolasa endi Toshkentga qarab. Toshkentdan uyga qarab ketamiz. Axlash deyni, axlash deyni. Mana bu lampochka. Xullas akalar, zo'r bo'ldi, cho'tki dam oldik. Ham akamiz. Akajon, salomlashib qo'ying bir akalar bilan. Xudo xolasa, zo'r bo'ladi, nasib uyga borib qolganini nima qilamiz aka. Bizni kuzatishda davom etinglar. Hammangizga kattadan katta rahmat. Akala! Kalesira. Короче, soat 2:30.
Perevaldamiz. O'chirt dahshat akalar, men o'chirtmas, men bu probka, probka. Oz ko'rsatishga harakat qilaman. Kechasi ko'rinadimi, yo'qmi bilmadim akalar. Hozir shtat mana. Qaraylar. She. Ko'rinyaptimi yo'qmi bilmadim. Kommentariyaga yozib qo'yasizlar albatta. Dahshat. Akalar, bunaka probkani men ko'rmaganman. Vabshe, voqshiylarcha bo'lyapti probka. Endi mashina ko'p. Bilmayman uni qanaqa kelib chiqadi bu probka, lekin dahshat to'g'risi. Uzoqlashmaydi, albatta Xudo xolasa davomi bo'ladi. Akalar, buni sizlar ko'ryapsizlarmi bilmadim u. Lekin mana buni ko'ringlar, vashshi. Fu, bijir-bijir qiladi. Kamera yaxshi olmaydi. Tog'ala. Bu anu nimadi bu? Perevaldagi narsa, perevaldagi mashinalarni qaranglar akalar. Tepadan qarasangiz. Mayda-mayda shunaqa bir svetlar yonyapti. Juda ham chiroyli ko'rinadi akalar, buni hozir sizlarga ko'rinmayapti, endi ko'rinyapti. Boshqacha. Baribir живой ko'rgan, ya'ni jonli yoningizda bo'lib turgan narsani ko'rish bu вообще akalar. Nega atak dahshat. Hozir mana akaxon bilan siygani tushgandek o'zi. Qarasam, voy, bo'lyapti-da hammasi. Zo'r, akala vashshi zo'r. Salyut, akala kalaysizlar. Xo'sh, akala, safarimiz tugadi. Endi Xudo xolasa hozir vokzaldamiz. Poyezdni kutyapmiz. Sekin uyga qarab tortiramiz. To'g'risi akalar, ko'p joylarni sizlarga ko'rsata olmadim, chunki bir vaqtdan bo'lgani yo'q bunga. Qo'limdan kelgancha endi sizlarga oz bo'lsa ham ko'rsatishga harakat qildim. Barchangizga e'tibor uchun kattadan katta rahmat. Xudo xolasa, uyga borib, Xorazmga borganimizdan keyin albatta videoning yakuniy qismini qo'yib boramiz. Xudo xolasa, bizdan uzoqlashmanglar akalar. Abandonado na Bahia, capitão de areia. Boto abandonado na Bahia, capitão de areia. Capitão de areia.